O'zi 3 xonali, 4 xonali, 1 xonali yoki 2 xonali kvartiramizda bitta oshxona bo'ladi. Bu kvartiramiz 3 xonali, lekin oshxonasi ikkita bo'lyapti. Sababi nimaga? Ko'pincha kvartiralarni muammosi ovqat pishayotgan paytda yog'ni hidi yoki ovqatning hidi xonalarga sachraydi. Bu yerda spesial shunaqa qilingan, mana bu yerda отдельно oshxona qilingan. Ikkita oyna bu yerda joylashgan, balkonga chiqarilgan. Bemalol hidi, yog' hammasi tashqariga chiqadi. Отдельно qilingan tovuq konturni kachal qo'yilgan bu yerda. Полностью kvartira uchun rakvina отдельно bor do'stlar. Bu yer shkaf bilan mana bunday yopiladi. Ko'zdan uzoqda hech kim bilmaydi. Bu yerda esa yana bitta oshxona joylashgan. O'tirib nonushta qilish uchun joy. Mana bu yerda bizlarda shunaqa mebel qilingan, gazli plita, konforka, вытяжка, rakvinalar qo'yilgan do'stlar. Bu yerda xolodilnik ham bor. Mebelni esa под zakaz olib kelganlar do'stlar. Mana bu yerda esa bizlarda katta hol qismi bo'lyapti. Asosiy kirib kelishimiz eshigi chetlari yaramontaj qilingan va mana bu yerda prixoja mebel qilingan. Orqamizda mana shunaqa oyna, holda ham mana shunaqa konditsioner o'rnatilgan do'stlar. Ana endi xonalarni ko'rishni boshlaymiz. Mana bu yerda birinchi xonamiz bolalar yotoqxonasi. Bolalar yotoqxonasida ham hamma kerakli mebel jihozlar o'rnatilgan. Kvartiramiz Gagarinov bilan Shamyana chorrahasida joylashgan. 80 kvadrat. Mana bu yerda esa bizlarda mehmonxona. Mehmonxonada ham prosta kirib, o'tirib dam olish kerak do'stlar. Gilam, divan, parda, televizor qilingan. Mana bu yerda esa bizlarda kattalar yotoqxonasi. Kattalar yotoqxonasi ham kattagina. Eng yaxshi tomoni kvartiramizda kadastri bor. Bir kun telefon qilib olishingiz mumkin va kvartiramizda ikkita razdelniy sanuzl tushgan. Bu birinchi sanuzl bo'lyapti. Stиральный mashinkaning joyi, vanna, rakvina. Va mana bu yerda tualet bilan rakvina qo'yilgan. Unitaz. Agar kvartirangiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, agar qo'shimcha ma'lumot pastda opsiyada bo'ladi. Nomer telefoningiz bilan telefon qilinglar, yana arzonroq qilib olib beramiz. Kvartira qidirib yurgan tanishlarga yo'l qo'yish esdan chiqmasin. Ko'rishguncha.